uchrashuv avvalida ozarbayjon idorasi boshlig'i davlatimiz rahbariga ozarbayjon prezidenti ilhom aliyevning samimiy salomi va eng ezgu tilaklarini yetkazdi o'zbekiston ozarbayjon ittifoqchilik va ko'p qirrali hamkorlik munosabatlarini oliy darajadagi kelishuvlarni amalga oshirish doirasida yanada chuqurlashtirish masalalari ko'rib chiqildi turli darajalarda faol muloqotlar va samarali almashinuvlar davom etayotgani o'zaro savdo va investitsiyalar ko'rsatkichlari barqaror o'sayotgani tomonlar kooperatsiya loyihalarini qo'llab quvvatlash va jadallashtirish madaniy gumanitar tadbirlarni o'tkazish bo'yicha chora tadbirlar ko'rayotgani alohida mamnuniyat bilan qayd etildi terrorizm ekstremizm va radikalizm kiber jinoyatchilik hamda xavfsizlikka tahdid solayotgan boshqa zamonaviy xavflarga qarshi kurashish bo'yicha maxsus xizmatlarning yaqin idoralararo hamkorligini mustahkamlash va samarali muvofiqlashtirish muhimligi ta'kidlandi shuningdek afg'onistonning iqtisodiy rivojlanishiga ko'maklashishga qaratilgan amaliy hamkorlikni kengaytirish masalalari ham muhokama qilindi